Qassob akalar, ey qassob akalar. Ehtiyot bo'ling, qo'lingizni kesib olasiz degan набор tayyorladik. Ko'rishlaringiz mumkin. Qassobchilik uchun professional qassoblar ham ishlatsa bo'laveradigan. Buni o'zini bitta musati, qayrog'i. To'rtta pichog'i. Pichoqlarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Go'zal holatda. Bitta chopqisi, teriladigan pichog'i va bitta boltasi bor, suvaylar chopgani. Pichoqlar tig'lari обойма подшипник idan, soplari chinor, siyqanib ketib qolmaydi yog' teganda qassob akalarga. Qo'y molni shunday bo'ynini oldiga olib borsangiz, bo'yin pichog'i. Mol shunday bo'ynini ishqab borsa kesilib ketaveradigan varianti. Xudo xohlasa o'ta keskir. Kimga qiziq bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Наличиеda bor bu набор imiz. O'zbekiston ichida доставка miz bekorga, SNG davlatlariga kelishamiz. Narxi $200.